Bazı farzandlar namoz okumasa, ular bilan ajrab oq qildim va hokazo holatlari ham bor ekan. Yaqinda bizga shunaqa bir muammo keldi ki, namoz okumaydı, boshqa qilmaydi, shunga hayda vordim uydan. Je bunaqa qilinmaydi. Chunki payg'ambar alayhisalomga, payg'ambarga Alloh aytibdiki oyatdagi innaka la tahdi man ahbabta walakin Alloh yahdi man yasha. Siz ey Muhammad alayhisalom, o'zingiz xohlagan insonni hidoyatga kirgiza olmaysiz. Payg'ambar alayhisalom amakilari, eng yaqin himoyachilari bo'lgan amakilari hidoyatda o'tmadi. Ya'ni musulmon bo'lmasdan holatda o'tdilar. Bir og'iz amakijon la ilaha illalloh deb qo'ying, bo'pti Muhammadur rasululloh demasangiz ham mayli. Men sizni Allohdan o'sha kuni qutqarib olaman deganda shuni aytmadilar. Bo'lmasam o'zlari katta qilganlar. Demak, bundan nima? Hidoyat Allohning qo'lida ekan. Bizi farzandimiz gapimizga kirmasa, biz duo qilaverishimiz kerak, aytaverishimiz kerak, to'xtatib qo'ymasligimiz kerak. Agar hidoyat Allohning qo'lida bo'lmaganda, Nuh alayhisalomning o'g'li kofir bo'lib ketmas edi. Nuh alayhisalom farzand tarbiyasida xatoga yo'l qo'ygan. Yo'q, payg'ambar edi u kishi. Ammo kofir holatda otasiga, ya'ni gapiga kirmasdan kofir holatda o'tdi. Shunga qo'limizdan kelgancha harakat qilaveramiz, ammo hidoyat Alloh taoloning qo'lida. Mumkin qaysidir o'zimizni ishimiz bilan shunaqa bo'lyapti. Olimlarimiz aytishgan, "Men Allohga isyonimni farzandim gapimga kirmasligidan bilaman" deganlar. Bitta gunoh qilib qo'ysam, ertaga farzandim o'sha aytganimni qilmay turadi. Shunga o'zimizdan aybi qidirib harakatda davom etaveramiz. Natija esa Alloh taolodan.